Tushunarli. A, xo'jayin, charchab qoldim ertalabgacha ishlab. Ha, ha, borib kelar ekan. Bir ikki joylarim bugun. Bugun dam ola qolay. Xo'p? Xo'p, xo'p, xo'p. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Xo'jayin ajoyib odamda. O'ynashingiz ertalabgacha olib o'tiribdi-da, charchab kelibsiz. O'ynashingiz deysanmi? Qanaqa o'ynash? Nima deyapsan? Tushunmadim. Men ham buni tushunmadim. Nima bu? Men qayerdan bilaman nima bu? Kostyumdan oldingmi? Qayerdan oldim? Mana shundan oldim. E, baraka topkur. Sekinroq gapir, bolalar eshitmasin. G'alati ahvolda. Eshitsin. Eshitsin otasi kimligini. E, sekinroq gapir dedim senga. Gapirmayman. E, bilmayman qayerdan kelganini, qayerdan yopishganini ham bilmayman. Tushunsangchi. Uyat bormi sizda? O, senga gapiryapman. Uring, uring. O'ynashingizni sochlarini silagan qo'llaringiz bilan. Uring! Endi yoqmay qoldimmi? Jahl qilasiz. Aybingiz bo'lgandan keyin. Xudojon, ertalabgacha